Avvalambor assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalarim. Mana bugun biz mana shu joyga keldik. Pena blokdan akamiz uy solgan ekan. 5 xona uy sotdi. Hozircha mana bu havo sovib ketganiga, yerlar muzlagani hisobiga to'xtab qoldi bir tarafi. Akadan iltimos qilib bu tomonini chiqarib turishga ruxsatini olib, mana chiqarishga harakat qilamiz. Bu pena blokdan necha puldan oldi? Mana shu 2 xona uy ekan. Bittasi 4ga 3, bittasi 3ga 3 ekan. Mana shu yerga nechta pena blok ketdi, necha puldan oldi, qanchadan ustalar urdi. Ana shuni xudo xolasa qo'limizdan kelgancha sizlarga ko'rsatib beramiz. Agar video roligimiz ma'qul bo'lsa, bitta like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, bizdan chiqadigan video roliklarda birinchilardan bo'lib siz ko'rasiz do'stlar. Qani video roligimizni boshladik. Bu pena blokni bir donasini 8000 so'mdan 8000 so'mdan oldi do'stlar. Mana yaqinroqdan ko'rsatamiz. Bu pena blok ekan, pena blokdi. Va 8000 so'mdan oldi. Bunisi hozir so'raymiz. Do'stlar, bunisi qo'l botsa botadigan, botar ekan. Pena blokdan solingan uy. Do'stlar, mana shu yerda 2 xona uy bor ekan, o'rtasidan g'isht bilan bo'linar ekan. Bizni qishloq sharoitida o'rtaga pechka quriladi. Shuni hisobiga o'rtasi hali ulanmagan aka. Aka, buni o'rtasidan svetka qoldirib ketmasiz-ku? Ushlaveramiz. Sim bilan almatro nima qilamiz? Almatro qoqiladi. Almatro qoqiladi. Buni orasi bo'shda almatro qoqsa kirib ketaveradimi? Almatro qoqsa kirib ketaverar ekan do'stlar, mana. Aka, buni o'rtasidagi mana semimmi, prosta semim bilan qummi yoki kley o'zini kley, yo? Kafelni kley bor. Kafelni kley? O'sha bilan qilinganmi? Bu endi tortganda ajrab ketmaydi-da, yopishib qoladi bir-biriga, bir-biriga yopishib qolar ekan. Mana shu joyga hozir jami nechchi 4 metrga 3 metr, 3.5. Bunaqasi, bunaqasi 4. 4ga 8 metr. Uzunasiga 8 metr, 4 metrga 8 metr ekan. Bitta donasi nech puldan oldingiz? 8000. 8000 so'mdan. Bir donasini 8000 so'mdan olibdi. Mana shu joyga nechta qish ketgan? 530 ta. 530 ta. Mana bu baqi ketga qo'shilgani bilan, ha? Jami 530 ta. 530 ta pena blok ketibdi mana shu yerga. Buni necha puldan uryapti ustalar? 3000 dan uryapti da. 3000 dan. Bir donasini 3000 dan uryapti ekan do'stlar. Buni qanaqa shpaklovka qilib yuborsak bo'laveradi, ustidan sirazo? Ha. Rodmin tortib turib. Rodmin tortdi, ichidan ichini sraz aboyga tayyorlab to'g'rilab ketsa ham bo'laveradi, ha? Ana. Uruvenga olinib, srazi buni rodmin tortib turib, aboyga tashlansa ham bo'laverar ekan do'stlar. Ana mana shu holati. Mana shu holat hozir bitgan holati, buni ustiga sesmopoyst qo'yamiz, bo'ldi. Ha, bo'ldi. O'zi bu kle bo'lsa sesma qo'yish ham shart emas-da, baribir tashlaydimi? Almatar tashab ikki qatlar sesma qo'ysa yaxshi bo'ladi. Mustahkam bo'ladi. Hozir paydevoriga almatar tashlanmagan-a? Yo'q, hech narsa tashlanmagan. Almatar sipa tashlanmagan. Bu yerlar qattiq-ku, ha? Bu yerlar qattiq do'stlar. Hozir mana bu tomonini ham ko'rsatamiz. Bu tomoniga ham 3 xona albat bu tomoni. Ha, bag'i. Bag'i 3 xona, bag'i 2 xona, 5 xona jami. Hozir pena blok buni olib kelib qo'yganingiz hammasi yetadi-ku, 5 xona. Bu tomondan 3 taga ham. Ha, bu tomonga ham pena bloklarni olib kelib qo'ygan ekan. Hozir primerni bittasini shunday ko'tarib ko'rib ko'rsatamiz sizlar. Necha kilo chiqadi? Chiqadi, chiqmas ekan. 5 kilo 6 kilo chiqar ekan-da, chiqsa. 5 8 kilo qoladi. Qurigan holatda 8 kilo qoladi. Qurigan holatda 8 kilo qolar ekan. Aka, buni hisob kitobi chiqqanmi, nechta ketadi bu tomoniga? 1200 ta ketadi. Bu tomoniga 1200 ta. 1200 hammasi olingan-a? Ha, olingan. 1200 ta olingan ekan desa, xudo xolasa mana shu tomonda havolar isib qolsa, yer muzlamasdan havolar isib qolsa, urushni boshlasa, kelib xudo xolasa urilayotgan jarayonni ham nasib qilsa ko'rsatamiz. Mana pena blokdan solinayotgan uylar do'stlar. Mana shu joyga endi boshlanibdi, xudo xolasa bu tomoniga 3 xonani ursa ko'rsatib berishga harakat qilamiz sizlar. Buni paydevor balandligi necha aka buni? 2 metrdan bu tarafa. 2 metr. Umuman ofshi nechta qish ketadi? Past 5 xona uyga nechta pena blok ketar ekan jami? 8500 ta.
1800 ta fenol bo'lib ketadi. Jami 5 xona uyni bitgancha, bitgan holatigacha. Mana do'stlar, 5 xona uyni bitgancha 1800 ta fenol bo'lib ketar ekan. O'shanda 8000 dan bo'lsa 1800 tasi 8 million bo'ladi mingtasi. Mingta 8 million, ag'a 6 million bo'ladimi? Ha. 6 million bo'ladi. 6 million. Jami 14 million pul ketar ekan-da, ha? 15 milyondan oshadi. 8 xona uyda pena blok bilan ko'tarmoqchi bo'lsangiz, 15 million atrofida. 5 xona uy. 5 xona uyga 15 million atrofida pul ketar ekan do'stlar. Bu xizmatdan tashqari, usta pullardan tashqari pena blok sotib olishdi o'ziga. Kleyga ketadi. Kleyni bir qobil nechta pul ekan? 18 ming, 20 ming atrofida. 18 ming, 20 ming atrofida ekan. Bir ta qopdagisi, ha, bitta qopdasi necha kilo chiqar ekan? 25 kilo. Necha kvadrat ketadi u? Demak, mana shu ham to'xtatdi. Mana shu 600 taga bordi, 13 qop nima ketdi-da? Mana shu yerga 13 qop. Mana shu ikki xona uyimizga 13 qop qopda kley ketibdi do'stlar. Agar mana do'stlar, sizlarga realni bo'layotgan bitgan uy, ikki xona uyni bitgan holatini sizlarga chiqarib berdim do'stlar, qo'limdan kelgancha. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib ketishni unutmang. Agar xudo xolasa ko'rsatib, yana penablokni qayerda ishlab chiqarayotgan joyini topib, xudo xolasa penablokni qanaqa qilib chiqaradi, qaydan chiqadi, necha puldan sotyapti, xudo xolasa ko'rsatib berishga harakat qilamiz, yordam berishga. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan akalarimizga kattakon rahmat deb videorolikimizni yakunlaymiz. Xudo xolasa bizdan kutib qoling qiziq yaxshi videolarni.